Bugünkü dersimizde kompyuterin işləşin tezləşdirişini 3 üsulunu görüb çıxarmız. Assalamu alaikum. Bugünkü dersimizde kompyuterimiz tezroq işləşini təminləşdirməyə xidmət qılıcı bir neçə üsullarını öyrənəmiz. Dastavval kompyuterimiz sekin işləşməyə səbəb olucu amillərini görüb ötsək. Bularga C diskinin joyini kamligi. Mana lokalinisi, ya'ni qaysi diski Windowsimiz o'rnatilgan bo'lsa, ya'ni bu sistemli disk deb yuritiladi. Joyning kamligi, driver yoki boshqa programmalarning noto'g'ri o'rnatilganligi, haddan tashqari dasturlarning ko'pligi, rabochiy stoldagi ko'p fayllarning mavjudligi va bir qancha muammolarni keltirishimiz mumkin. Kompyuter qotishini har bir kompyuterda sababi har xilcha bo'lishi mumkin. Bu o'sha kompyuterni kelib chiqishidan, ichidagi muammolardan kelib chiqib o'rganish kerak. Lekin bugungi darsimizda deyarli barcha kompyuterga mos tushadigan 3 xil usulni ko'rib chiqamiz. Dastavval ushbu usullarni bajarishdan oldin kompyuterni yonish tezligi hamda ishlash tezligini sekundometr orqali aniqlab olishingizni tavsiya qilaman. Shundagina biz ushbu video bizga foyda bergan yoki bermaganini bilib olamiz. Shunga ko'ra ushbu videoning keyingi qismlarini yozishga kirishishimiz mumkin. Demak, boshladik. Birinchi usulimiz rabochiy stolni ortiqcha barcha fayllardan tozalash. Ortiqcha barcha fayllardan tozalashimizda 3 sababini keltirib o'taman. Birinchidan, rabochiy stoldagi hamma fayllar sistemli disk, ya'ni C diskimizga nagruzka tushiradi. Rabochiy stolda joylashgan har bitta fayllar C diskdan joy olgan bo'ladi. Bu esa tizim fayllariga joy kamroq, o'zimizning shaxsiy fayllarga joy ko'proq bo'lib qolishiga sabab bo'lishi mumkin. Ikkinchi sababimiz esa rabochiy stolda qanchalik mananday fayllaringiz ko'p bo'lsa, kompyuter har yonishida har bitta faylning eskizi deydi, ya'ni bizga mana ko'rinib turgan rasmchalarini ochish uchun ma'lum vaqt talab etadi. Bu esa kompyuter ishlashini sekinlashtiradi. Uchinchi eng asosiy sabablardan biri esa bu. Mabodo agar Windowsimiz ishdan chiqib qoladigan bo'lsa, Windows urish uchun bizning sistema joylashgan diskimiz, ya'ni C diskimiz o'chirishimiz to'g'ri kerak bo'lib qoladi. Bunda esa C diskda joylashgan mana shu har birta hujjatlarimiz yo'q bo'lib ketadi. Bu esa bizning kerakli ma'lumotlarimiz yo'qolishi sabab bo'lishi mumkin. Buni bartaraf etish uchun rabochiy stoldagi har bitta fayllarni, dasturlarga tegmaymiz, har bitta fayldan belgilagan holatda mishkan o'ng tomonini bosib reset qilamiz va mishkan o'ng tomonini bosib save papka qilib ish stoli papkasini hosil qilib shu yerga joylashtiramiz. Joylashtirganimizdan so'ng ushbu papkani o'zini ham reset qilib mening kompyuterimga, mana bu C diskimiz tizim o'rnatilgan. Biz esa D diskka kiramiz va bu yerga vstavit qilamiz. Mana bu yerga yuklandi. Endi har safar D diskka kirib, vaqtimiz ketkizmasligimiz uchun ushbu papkani belgilaymiz, mishkan o'ng tomonini bosib, Отправить deb borib, рабочий стол создать ярлыкка басамыз. Mana ko'rishingiz mumkin. Rabochiy stolga, ish stolga borsak, xuddi o'sha fayllar faqat mana D diskga joylashdi. Bundan tashqari, mana shunday ikonkalarni o'zini ham mana bunday panelga keltirishimiz mumkin. Bu ishimizni yana ham osonlashtiradi, yana ham kompyuterimizni tezlashishiga sabab bo'ladi, ham chiroyli bo'ladi. Bu yerga har bitta dasturni joylashtirishimiz mumkin. Pastki panelni qanday bezash bo'yicha rabochiy stolni bezash degan nomli darsimizni ko'rib chiqishingiz mumkin. Unda to'liq bu haqda ma'lumot berilgan. WinR tugmasini bosamiz. Kontrol buyrug'ini kiritib OK'ni bosamiz. Bu yerdan kategoriya, programmy, komponenti programmy. Ikkinchi usulimizda kompyuterimizga o'rnatilgan duplikat, ya'ni bir xil vazifani bajaruvchi bir nechta dasturlar yoki biz ishlatmaydigan bir nechta dasturlarni o'chirib tashlaymiz. Bu bizni kompyuterimizdan ortiqcha resurslar talab qilishi mumkin. Demak, birontasini o'chirishni o'rgataman. Dasturni belgilagan holatda udalikni bosamiz.
dastur o'chirildi. E'tibor qilishimiz kerak bo'lgan jihat shundaki, bu yerda siz tushunmagan dasturlarni o'chirmasligingizni tavsiya qilaman, chunki mana bunday turdagi dasturlar biz tushunmasdan keraksiz deyishimiz mumkin, lekin bu video kartamız için gerek bugün biz bir vasıtamız bir vasıta hizmet kıladığın dasturla bölüşü mümkün. Eğer sizde kaysi dasturunu uçuruş boyunca düşünme uçulukları böyle etken bose kudu şu joyga kirgan halde ekranı screenshot kalıp bana kuyudaki botka jo'natishingiz mümkün. Bunda şahsi konsultasyon alışı orkali gereksiz dasturlarını kursatı belirgen halde bir vasıtamız mümkün. Kaysi dasturlarını uçuruş mümkün yok ki mümkün emasligini. Üçüncü sorumuz, avtozagruzkadan o'zimizga keraksiz bo'lgan dasturlarni o'chirib qo'yishimiz. Avtozagruzka bu, kompyuterimiz yonish paytida birga yonishi xohlaydigan dasturlar o'sha ko'rinish olgan bo'ladi. Bunda biz keraksizlarni o'chiramiz, bu bilan kompyuterimiz yonishi tezlashadi. Buning uchun WinR'ni bosamiz, MS config bosgan holatda keyin bosamiz. Mana bu yerda avtozagruzka bor. Demak, mana bu yerda Autodesk, ya'ni AutoCAD programmasining dasturi. Bu kompyuter tizim bilan birga yonishi shart emas. Adobe System. Mana bu xil dastur ham kerak emas menga. Shularni o'chirgan holatda 1 minutda bosamiz, OK'ni bosamiz. Perezagruzka qilishni talab qiladi. Perezagruzka qilgandan so'ng tizim normal holatda ishlaydi. Natijadan izohda yozib qoldirishni unutmang. Bu orqali ushbu darsimizni keyingi qismlarini yozishga yordam bergan bo'lasiz. O'ylaymanki, kompyuteringiz biroz bo'lsa-da tezlashdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.